Tizzangizda artroz aniqlandi. Ya'ni suyak yemirilishi xalq tili bilan. Agar shunaqa holat aniqlanganda birdaniga yemirilish bo'lib qopti deb operatsiyaga borib yotib olmaslik kerak. Tizza artrozini 4 ta darajasi bo'ladigan bo'lsa, 4-chi, 3-chi, 4-chi darajasida ham operatsiyagacha bo'lgan holatda konservativni to'g'ri davolangan holatda bemorda bez operatsiya tuzalish, yengillashish holati bo'ladi. Ya'ni og'riqlardan qutuladi. O'rtoqlar, sizlar bilan doktor Saidov. Bugungi yoritiladigan mavzu tizza artrozi haqida bo'ladi. Ya'ni xalq tili bilan o'sha tizza bo'g'imi yemirilishi deymiz. Shu mavzu haqida batafsil ma'lumot beramiz. Bu mavzuni yoritishdan oldin kanalga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmasini bosib, o'sha kolokolchik deymiz, o'sha qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, har xil grijalar, umurtqa pog'onasi kasalliklari, tizza artrozlariga oid xalq tilida, jaydari tilda tushuntiriladigan kontentlarimizni qo'yib boramiz va bu narsani sizlar yo'qotmasdan bir-birlaringizga ulashish imkoniyati bo'ladi. Shunday qilib, tizza artrozi. Artroz o'zi nima yoki boshqacha nomi gonartroz deyiladi. Gonartroz MRTda qo'yib berishadi, rentgenda qo'yib berishadi yoki artroz, osteoartroz yoki xalq tili bilan tizza bo'g'imi yemirilishi. Kasallik shunchalik ko'pki, ayniqsa Coviddan keyin juda ko'payib ketdi O'zbekiston miqyosida, dunyo miqyosida. Ya'ni bo'g'imda o'sha virusni ta'sirida yana ham jarayonni jadallashib ketish holatlari oxirgi paytlarda juda ko'p. Cox artroz deb eshitasiz, tizza artroz deb eshitasiz, yelka artrozi, xullas artroz haqida. Artroz o'zi nima degan tushunchani yoritaylik. Artroz bu bo'g'imni bilasizlar, bo'g'im nima degani? Ikkita suyakni bir-biriga birikadigan, tizza hozirgi holatda tizza bo'ladigan bo'lsa, birikadigan mana bu yuzasidagi silliq holatni buzilib, g'adir-budur holatga kelishi va o'sha g'adir-budurni paydo bo'lgani tizzada ikkita suyakda tog'ay bo'ladigan bo'lsa, o'shani orasidagi bo'shliq, endi menisklar bor, boshqa yerda boylamlar bor. O'sha bo'shliqni rengenologicheski yoki MRT tufayli bir-biriga yaqinlashib, yemirilib, bir-biriga yaqinlashib, o'sha oraliq masofani bekilib qolishi deylik. Bekilib qolishi yo bo'lmasa tizza artrozini darajalari haqida bo'ladi. Tizza artrozini yemirilishini aytdik. Endi xalq tili bilan yemirilish deb aytamiz, chunki boshqacha jaydari til bilan tushuntirib bo'lmaydi bu narsani. Artroz deganda o'sha g'adir-budurlik paydo bo'lishi, silliq tog'ayda g'adir-budurlik paydo bo'lishi. Buni 4 ta darajasi bor. Tizza artrozini 4 ta darajasi bor. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi. 1-chi, 2-chi darajasi bu yengil holatdagi artroz. Ya'ni o'zi to'g'ri davolansa agar bu qaytar proses. Ya'ni o'sha etapda to'xtatib tizzani tuzatsa bo'ladi degan holat. 3-chi, 4-chi darajasi ko'pincha buni bemorlarimiz tizza artrozimni 4-chi, 3-chi darajasi deb turib, o'zi kitobda yozilishi bo'yicha ham bunaqa holatda qaytmas jarayon tizzada juda kuchli o'zgarishlar bo'lganligi sababli bo'g'im almashtirishgacha boradigan holat. Lekin bitta narsani shu yerda oydinlik kirib ketmoqchiman. Tizza artrozini 3-chi, 4-chi darajasi bo'lgan taqdirda ham bu narsani birdaniga operatsiyaga yotib olmaslik kerak. Operatsiya degani sizni tasavvur qiling, bo'g'imingizni almashtirib o'rniga sun'iy bo'g'im yasab qo'yish. Bunaqa holatda nima uchun? Mana praktikadan kelib chiqib aytaman, nima uchun aksariyat holatlarda, ko'pgina holatlarda tizza bo'g'imi almashtirilgandan keyin ham bemorlar oyoqqa turib yurib keta olmaydi. Mana bu narsaga urg'u bermoqchiman. Avvalambor bu artrozni nima keltirib chiqardi? Nima uchun bizlar ko'p jangshiymiz, ko'p og'zimizni og'ritib gapiramiz? Chunki xalqimizga yetib borsin, shu narsani tushunsin degan maqsadda qayta shu narsaga qaytamiz. Bu bo'g'im, tizza bo'g'imi. Buni o'zini qon tomiri yo'q, addenni arteriyasi, addenni venasi yo'q o'rtoqlar. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Nima uchun ikir-chikirigacha tushuntiryapman? Agar uni qon tomiri bo'lganda edi, o'sha bo'g'imni o'zini qon kelardi, yurak nasos bilan haydardi, arteriyadan qon kelardi, ozuqa kelardi, u bo'g'im shikastlanmasdi. Mushaklar bu yerda katta rolni o'ynaydigan holat, o'zi odam organizmida
eng katta organ mushak hisoblanadi. Bizni mana shu go'shtlarimiz organizmda eng katta organ hisoblanadi. Lekin bizda kitoblarda ham, boshqa joyda ham hech kim o'rgatmaydi. Bu mushaklar organ ekan, bu mana shunday funksiyalarni bajarish kerak ekan. Endi tizzani yemirilishiga olib kelgan holatda aytamiz. Tizza bo'g'imi sizni oyog'ingizni ishlashidan kelib chiqadigan o'sha mushaklar harakatidan kelib chiqadigan energiya bilan, ya'ni qon bilan diffuzni oziqlanadi. Diffuzni degani mana machalka qo'lingizda. Machalka. Machalkani suvga botiring, quruq machalkani suvga botiring. O'sha shimib oladimi? Ana shu diffuz deyiladi. Diffuzni oziqlanish deb o'shani aytadi. O'sha mushaklar qay darajada ekanligini holatiga qarab, sizni tizzangiz sog'lom yoki nosog'lom ekanligi, artroz holatiga kelib qolgan yoki kelmagan ekanligini oyoq mushaklari hammasini hal qiladi. Agar oyog'ingiz siz kuni bilan yurmasangiz, harakat qilmasangiz, fiziki mehnat qilmaydigan bo'lsangiz, yo bo'lmasa sizda stress bor, bu ikkinchi holat. Oyoqlaringizni mushaklari, go'shtlari qotib yotibdi, spazm holatida, uni ichidagi kapillyar qon, venozni qonlar dimlanib yotibdi, uni ustiga yana varikozni kasalliklaringiz bor, qon tomir kasalliklari, o'rtoqlar, tizza artrozi sizga 200% kelajakda kutib turibdi. Shuning uchun biz gapirgan gapimiz kimgadir achchiq botishi mumkin. Siz tanani hurmat qiling, tana sizga javob beradi. Tana sizni hurmat qiladi. Agar siz tanangizni hurmat qilmadingizmi, yalpayib, yotib yashayapsizmi, biron bir mushaklaringiz bilan harakatda yo boshqada ishlamayapsizmi, tizza artrozdan hech qachon umid qilmay qutulmaysiz. O'shan uchun ham mushaklardagi muammolar, o'sha qon bilan ta'minlanishi, bo'g'imni qon bilan ta'minlanishi joy-joyiga qo'yilmas ekan, 10 ta implant qo'yib bo'g'imingizni almashtiring, sizda oyog'ingiz normal yurmaydi. Mana bu holatda, mana bu joyda bemorlarimiz juda katta xato qiladi. O'shan uchun ham tizza artrozini davolashda nima uchun fizioterapiyaga ko'proq e'tibor qaratiladi? Nima uchun mashqlarga ko'proq e'tibor qaratiladi? Nima uchun dori preparatlar bilan kompleks birgalikda davolanadi? Mana bu narsalarga e'tibor berishingizni, diqqat qilishingizni so'ragan bo'lardim. Sababi tizza bo'g'imini tuzalishi именно o'sha strukturalar bilan bog'liq. Agar siz kerakli joyda mashqini qilmasangiz, kerakli joyda to'g'ri lecheniya qilmasangiz, bu bo'g'im operatsiyaga boradi. 3-4 darajada ham proses to'xtamaydi. Siz bo'g'imni almashtirasiz, lekin oyoqqa turmaysiz. Bu o'sha og'ir vez va lattaga o'xshab qolgan tanangiz bu narsani tuzata olmaydi. O'shaning uchun tizza artrozini davolashda juda ham katta xatoliklar bizda, ayniqsa bizni O'zbekiston miqyosida yoki o'sha SNG davlatlari miqyosida bu narsalar oxirgi paytlar juda katta muammo bo'lib qoldi. Chetga chiqsangiz, Yevropaga chiqsangiz, hech bo'lmasa o'zini sog'ligi haqida fitnessga yo bo'lmasa pishkom, piyoda yurish bilan shug'ullanadi-da, asosiy xalq shug'ullanadi. Nima uchun bizning ota-bobomiz tizza artrozini bilmagan? Nima uchun bizlarning ota-bobolarimiz grijani bilmagan? Nima ularda grija bo'lmagan? Nima ularda tizza artrozi bo'lmagan? Mehnat bilan fiziki holati, harakati zo'r bo'lganligi uchun ham bu darajadagi kasalliklar aniqlanmagan. Invalidnostlar kam bo'lgan. Hozir atrofga qarang, nima qilyapmiz? Qachon tanamizni hurmat qilib bizlar fiziki upражнение qilyapmiz? Qachon biza boynagi o'sha 5 kilometr bir kunda qon aylanishi uchun kerak bo'ladigan holatni ta'minlab qo'yibmiz. Tualetgacha mashinada yuribmiz-ku. Divandan turamiz, tualetgacha mashinada boramiz biz. Kechirasizlar, tavba qildim. Masjidga boramiz, mashinada boramiz. Qabristonga boramiz, mashinada boramiz. O'zimizdan problemani oqtiraylik. Ana shunda tizza artrozlari va tizza kasalliklarini davol. Bu masalani bitta tomoni. Masalani ikkinchi tomoni xuddi shu azoblar belda va bo'yinda, umurtqada bo'ladigan kasalliklar. Именно ular bir-biriga bog'liq bo'lganligi uchun ham tizzaga nagruzka keladi. Grijasi bor, osteoxondrozi bor, umurtqasida muammosi bor odamlar 200% tizza artrozlari, koks artrozlari bilan og'riydi. Diagnostika keladigan bo'lsak, ya'ni tekshiruv usullariga keladigan bo'lsak, artrozni aniqlaydigan tekshiruv, unaqa tekshiruvlar kerak emas. Buni aniqlash uchun bitta rentgenni o'zi yetarli. Rentgenda bitta ko'rasiz. Agar rentgendan
shubha bo'ladigan bo'lsa vrachga MRTga jo'natadi yo MSKTga jo'natadi. Bo'ldi. O'sha ikkita tekshiruvni qildingiz, keyin bo'g'imlarning holatini aniqlash, ya'ni artroz bilan birgalikda artrit holatlarini, ya'ni yallig'lanish belgilari bormi, yo'qmi? Chunki tizza artrozi aksariyat holatlarda artritlar bilan birga, o'sha poliartrit, revmatizm, revmatoidni artrit, reaktivniy artrit, mana bu turlar bilan birgalikda uchraydi. Hech qachon отдельно bitta artrozni o'zi bo'lib qolmaydi. O'rtoqlar, ana shu narsa uchun ham buni davolash taktikasi salgina qiyinroq va xatoliroq bo'ladi. O'sha uchun ko'pgina bemorlarimiz yillar davomida tuzalmaydi. Lekin buni kompleks to'g'ri davolaganda, to'g'ri diagnostika qilganda, birinchi, ikkinchi darajali tizza artrozlarini mashqlar bilan o'sha yuqorida aytilgan elementarni dori preparatlar hammaga ma'lum bo'lgan holatlarda bemalol tuzatsa bo'ladi. 3-4 darajasini operatsiyaga shoshilmanglar deganim, oyoqni tayyorlamasdan turib siz qilgan operatsiyangiz bir tiyinga qimmat. Pulingiz havoga uchib ketdi, bir tiyinga qimmat. Sizda og'ir vazn bor, yo bo'lmasa kechirasizlar, vazndan tashqari qizil go'shtni o'rniga, qo'pol qilib aytganda, mushakni o'rniga yog' bosib ketgan hamma joyingizda. Qorin mana shuncha, oyoqlar tirriq bo'lib qolgan. Mana bunaqa holatlar, kechirasizlar, bunaqa holatda vallomat doktor bo'lsa ham sizga hech qanaqa yordam bera olmaydi. Hech qanaqa yordam bera olmaydi. Chunki siz o'zingiz xohlamaysiz tanani, hurmat qilmaysiz tanangizni. O'shaning uchun ham tuzolmaysiz. Mana bunaqa holatlar, achchiq haqiqatlar praktikada ko'p bo'lganligi uchun men majbur bo'lman narsalarni aytishga, o'zimiz bilan shug'ullanaylik. Ana shunda tizza artrozlarini chotki zo'r qilib davolasa bo'ladi. Hech qanaqa muammo. Agar sizda umurtqa pog'onasida bo'ladigan o'zgarishlar, grija bo'ladimi, protruziya bo'ladimi, bo'yinda bo'ladimi, belda bo'ladimi, spondilyoz, spondilar artroz, boshqa umurtqada qo'yilgan kasalliklar, tizzalarda bo'ladigan artrozlar, artritlar, mana bu og'riqlar bezovta qilayotgan bo'lsa, bizni quyidagi raqamlarda Telegram kanalimiz bor. Lichna o'zim javob beraman. 1 sutkada, 2 sutkada harakat qilaman, chunki ma'lumot juda ko'p keladi bemorlarimizdan. Siz nima qilishingiz kerak? Bizga nima hujjat jo'natingiz kerak? Oddiy rasmga tushirasiz. MRT qilgan bo'lsangiz, 1 oydan o'tmagan, tekshiruvlaringiz 1 oydan o'tmagan bo'lishi kerak. MRT qilgan bo'lsangiz, MRTni plyonkasini yorug'roq joyga rasmga tushirasiz. Zaключение qog'ozini tushirasiz. Rentgen qilgan bo'lsangiz, rentgen qog'ozini sifatli qilib tushirasiz. Revmaproba degan tahlil bor. Revmaproba qon tahlili. Uni tushirasiz. Общий analiz qon va bemorning shikoyati nima bezovta qilyapti. Yuqorida aytilgan kasalliklar bo'yicha Telegramga tashlaysiz. Hammasini to'liq, mana shu aytilgan 4 ta 5 ta hujjat, shikoyat qisqagina qilib, ovozda bo'ladimi, yozma bo'ladimi, farqi yo'q. O'sha narsalar tashlaysiz. Sizga 1 sutkada 1 marta yoki 2-chi sutkaga o'tib qolsa uzr so'rayman, albatta javob qaytaramiz. Agar shu holatlar sizni qiynayotgan bo'lsa va siz to'g'ri lecheniya qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Shu holatdagi siz jo'natadigan hujjatlarni ko'rib, sizga tavsiya berish konsultatsiyamiz mutlaqo bepul.